rasulullohga tanlash imkoni berildi Allohning huzuriga borishni tanladilar endi nima qilamiz bu kunni ko'rmay o'lib ketsam yaxshi edi rasululloh qazo qilibdilar rasululloh o'libdilar rasululloh qazo qilibdilar umar nimalar deyapsizlar sho'ringiz qurgurlar rasululloh sollalohu alayhi vasallam o'ldi deganning tili uzilsin iloyim yo'q bu rost mo'minlar onasi oyishaning uylaridan shu xabar chiqdi yo'q dedim rasululloh o'lmaganlar u zot muso ibn imron kabi robbilari bilan gaplashgani ketganlar muso alayhissalom 40 kechaga e ketib qavmlari u zotni o'ldi deb o'ylashganda qaytib kelganlar rasululloh xuddi muso alayhissalom kabi qaytib keladilar rasululloh o'ldi degan odamning qo'l oyog'ini chopib tashlayman. tashlaymanolloh sizga taqdir qilgan o'lim sharbatini totdingiz olloh sizga ikki o'limni jam qilmaydi gapimni tushunmayapsizlarmi tilingizni tiying kimda kim rasulullohni o'ldi desa savalayman biroz jim tur umar quloq sol bu odamlar nima deyayotganini eshitmayapsizmi ular munofiq bo'lib qolishibdi quloq solinglar odamlar bandalari ustidan hukmron bo'lgan allohga hamd bo'lsin Xaloyiq, kimda kim muhammadga ibodat qilgan bo'lsa bilingki muhammad, ki bilin ki muhammad o'ldi kimda kim, kim Allohga ki ibodat qilgan bo'lsa bilingki Alloh tirik hech qachon o'lmas. Muhammad ham bir rasul xolos undan oldin ham rasullar o'tgan agar <laughs> u o'lsa yoki <laughs> qatl qilinsa orqangizga <laughs> qaytasizmi kimki orqasiga qaytsa Allohga hech qanday zarar keltira olmas. va alloh shukr qiluvchilarni albatta mukofotlar azhoblaringiz sizga jonim bog'ladi oshiqlaringiz sizga qalbim bog'ladi يا شامقات عقاد قلمد أمتم دي أمت سزمو يا رسول الله سزمو يا شامقات عقاد قلمد أمتم دي سزمو يا رسول الله